Doktor, bolaning kindigi bo'yniga o'ralib qolsa, nafas ololmay qoladimi? Bu homilador ayollarni eng ko'p beradigan savollaridan biri. Aslida ona qornida homila biz kabi o'pka orqali nafas olmaydi. Homilaga kislorod kindik tizimchasi orqali yo'ldoshdan o'tadi. Homila ona qornida doim harakatlanib turadi va shuning natijasida kindik tizimchasi homilani qo'liga, bo'yniga va tana qismlariga o'ralib olishi tabiiy holat va bu holat homilaga zarar yetkazmaydi. Qachon xavfli bo'lishi mumkin? Kindik bir necha bor o'ralgan bo'lsa, qattiq tortilsa, qon oqimi pasaysa, unda homilaga kislorod yetishi kamayishi mumkin. Agar homila kindigi o'ralgan holda Dopplerda qon oqimi yaxshi bo'lsa, unda qo'rqishga hojat yo'q. Shuning uchun homiladorlarim kindik o'ralishiga emas, Dopplerdagi qon oqimiga, homilaning harakatlariga, yurak urishiga va homila rivojlanishiga e'tibor qarating.